Obunachilar, assalomu alaykum, sizlar bilan Qirol Kaknus. Mana shu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarni iltimos, mana shu kanalda iltimos obuna bo'lib qo'yinglar. Bu kanal yaxshigina rivojlanmoqchi. Ular Minecraft Java telefonda o'ynashadi. Ular Javani o'ynashadi. Sizlarga yaxshigina ma'lumot bermoqchiman, lekin uncha vaqtida bilolmayman. Ular Bedwars anarxiyaga kuchaydik degan videolarni olishgan. Ularning shortslarida eng kuchlisini sizlarga ko'rsataymi? Qani, kirdik. Eng kuchli uchtalik birinchi o'rinda. Man yaxshi ko'rgan Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Кабина 6 утра. Real muxlislar bo'lsa, mana shunga Ronaldo muxlislar obuna bo'lib qo'yinglar. Пустота. Man YouTube kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, mana shu kanalga obuna bo'linglar. Mana shular o'zlari qurishgan. Keyingisi Uzumaki Naruto. Narutoni yaxshi ko'rayotganlar obuna like bosib qo'yinglar. Men YouTube kanalimga ham unisiga. Keyingisi Bedwars o'ynayotganlar uchun Minecraftda Bedwars. Men shuni undan o'rganmoqchiman. Qarang, yaxshigina usullar. Ko'chirishmagan, o'zlari qilishgan. Bunaqa narsalar uchun bular qancha harakat qilganini bilmaysizlar-da, obunachilar. Mana shu YouTube kanalga obuna like bosib qo'yinglar va bizni ham YouTube kanalimizga obuna like bosinglar. Bo'pti, obunachilar.